Черный Rolls-Royce забираю джекпот. Assalomu alaykum. Xudo xolasa mana bugun dasturlash kursimizning birinchi darsini boshlaymiz. Bu darsimiz kirish darsi hisoblanadi. Biz sizga o'z ish uslubimiz haqida gapirmoqchimiz. Biz sizga full stack web developer bo'lish uchun kerakli bo'ladigan va siz o'rganishingiz kerak bo'lgan tillar haqida video darslar tayyorlaganmiz. Bu video darslarni o'rganib, siz full stack web developer bo'lib ishga kirishingiz mumkin. Bu to'liq kursimizni sizga taklif qilamiz. Bu albatta siz uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz, xudo xohlasa. Bizning kursimiz 59 ta moduldan iborat. Har bir modulimizda har xil 8 ta, 7 ta video darsliklar joylangan. Bu sizning full stack web developer bo'lishingiz uchun katta xizmat qiladi. Siz bilasizki, IT'da yo'nalishlar juda ko'p. Ya'ni ulardan biri web development yo'nalishi front-end va back-end qismidan iborat. Front-end qismi bu saytning oldi ko'rinishi, ya'ni front ko'rinishi deyiladi. Back-end qismi esa saytning orqa ko'rinishi, ya'ni ma'lumotlar bazasi turadigan joy ularning back-end qismi hisoblanadi. Biz bu rasm orqali shuni ko'ryapmizki, front-end qismida user ko'rib turibdi. Endi bu hazil rasm. Back-end qismida o'rtada ma'lumot almashinish bor, ya'ni front bilan back-end ma'lumot almashinyapti. Bu o'rtadagi vositachi nima, ya'ni qaysi til yoki nima unga xizmat qiladi degan savollarimizga keyinroq javob olamiz darslarimiz davomida. Biz o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri shu edi, ya'ni front-end va back-end. Web development yo'nalishi bu IT'ning bitta yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Web development yo'nalishi esa hozir aytganimdek front-end va back-end qismidan iborat. Ya'ni saytning user ko'rib turadigan qismi qanaqa? Misol uchun udemy.com saytiga kiradigan bo'lsak, bu saytda biz ko'rib turadigan user ko'rib turadigan qismi, ya'ni udemy.com saytining ko'rinishi bu uning front qismi. Uning tasavvur qiling, uning bir tokchasi bor. Bu tokchasida mana shu saytning barcha xabarlari saqlanadi. O'sha uning data bazasi, ya'ni u uning back-end qismi hisoblanadi. Tushundingiz degan umiddaman. Biz endi coding environmentni kompyuterimizga qanaqa qilib o'rnatishni o'rganamiz. Coding environment misol uchun siz hujjat yozmoqchi bo'lsangiz qanaqadir? Albatta Word dasturidan foydalanasiz. Agar jadvallar yoki formulalar bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, albatta Excel'dan foydalanasiz. Endi biz kod yozishimiz uchun nimadan foydalanamiz? Biz web developerlar o'rtasida, xalqaro web developerlar o'rtasida juda ko'p mashhur bo'lgan va juda ko'p ishlatilgan 3 ta kod editorlarni sizga taklif qilamiz. Ulardan biri Sublime Text va Atom va Visual Studio Code. Bularni qanaqa qilib kompyuterimizga o'rnatib olamiz? Albatta bu havolani keyinchalik ham bu darsni tagida, ya'ni kanalimda mana shu havolani ko'rsatib qo'yaman, ya'ni joylab qo'yaman. Shu havola orqali siz bemalol buni download qilib olishingiz mumkin kompyuteringizga. Ya'ni siz bu dar https va mana shu belgilangan havola orqali Sublime Text sahifasiga o'tib, mana bu yerdan download qilib olishingiz mumkin Windowsingizga. Windowsingiz 64 bitlik bo'lsa mana. Agar Mac bo'lsangiz, Sublime Text for Mac deb Google'dan qo'yib bersangiz chiqadi. Va keyingi editorimiz bu Atom hisoblanadi. Ya'ni Atom ham ko'p ishlatiladigan editorlardan biri. Buni biz o'zimiz saqlanib, ya'ni download qilib olishimiz uchun atom.io havolasi orqali o'tamiz bu pagega va Windowslar uchun download tugmasini bosib o'rnatib olamiz kompyuterimizga. Va Visual Studio Code'dan bu ham kod editor hisoblanadi. Shaxsan o'zim bundan foydalanaman. Bunga havolaga, ya'ni bu pagega kelishimiz uchun bu
code.visualstudio.com sayt yani havolasi orqali bu page'ga kelishingiz mumkin va Windowsingiz uchun download qilib olishingiz mumkin. Men buni download qilmayman chunki men download qilganman buni. O'zlaringiz download qilib olasiz va siz download qilib uni yuklaganingizdan keyin Visual Studio Code page chiqadi. Visual Studio Code page'da shunaqa ko'rinishda bo'ladi va biz bitta papka ochib olamiz. Ya'ni full yoki full course deylik. Full course. Full course degan papka ochdik. Ichida hech narsa yo'q. Endi faylga kelamiz Visualda. Open folder qilamiz va bu papkamizni belgilab olamiz, full course'ni, Weber papki va bizga ochdi. Buni shart emas, o'chirib tashlab beramiz va bu yerdan new file ni bosamizdagi o'zimiz xohlagan nom berishimiz mumkin. Misol uchun men index.html html deb saqlant qildim. E'tibor bergan bo'lsangiz, html deb saqlant qilgandan keyin mana bunaqa ikonkacha chiqdi. Index deb yozishingiz ixtiyoriy, lekin .html yozishingiz kerak. HTML bu frontend qismining asosiy bilishimiz kerak bo'lgan gipper matnlash tili hisoblanadi. HTMLning ma'nosi Hypertext Markup Language, ya'ni gipper matnlash tili hisoblanadi. Faraz qiling, HTML bu insonning suyagi. CSS ni o'rganamiz keyinchalik. CSS bu insonning bezaklari, kiyimi, kiyinishlari, sochini oldirishlari, ya'ni o'zining tashqi ko'rinishi, odamning tashqi ko'rinishini o'zgartirishi, buni hammasi CSS. JavaScript bo'lsa, uning harakatlanishi, ya'ni odam harakatlanishi uchun, ya'ni sayt harakatlanishi uchun JavaScript kerak bo'ladi. Va keyinchalik qolganlari bilan tanishib o'tamiz. Biz papka ochdik va uni belgiladik va HTML page'ini saqqa o'zimizga chiqarib oldik. Va HTMLni skeleti, ya'ni uning asosiy formulasi desak ham bo'ladi. Uning asosini tashkil qilib olamiz. Hozir ekranimizga chiqarib olamiz. Ya'ni bundan chiqarishimiz uchun HTML deb yozamiz va HTML 5 ga tushib, HTML 5 ga tushamiz va enter tugmasini bosishimiz kifoya. Ya'ni bu sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun bular bu yerda turibdi? Bu nima-yu? Bu nima bu yerda turibdi degan savol tug'ilishi mumkin. Endi bu savolimizga javob beramiz. Bu savolimizga javob bu doctype html bu HTMLning versiyasiga bog'liq holda o'zgaradigan qatori. Ya'ni bizda oxirgi so'nggi chiqqan HTMLning versiyasi bu HTML 5 hisoblanadi. Bu shuni anglatadi. HTML bu uning tili va head qismi, uning ichida title va meta responsivlari va kodlash sistemasi, buni keyinchalik ham sizga tushuntirib beramiz. Va uning body qismi va HTML tugadi. Ya'ni biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa tag nimaligini bilishimiz kerak, attribute nimaligini bilishimiz kerak, element nimaligini bilishimiz kerak. Xo'p, biz hozir nechta tag o'rgandik? Qarang. HTML 1-ta, head 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta, 6-ta, 7-ta, 8-ta, 9-ta, 10-ta. Ya'ni biz mana shu yerda 10-ta tag o'rgandik. Tag nima? Bu tag HTMLda nimadir funksiyani, nimadir vazifani bajaradigan qanaqadir ko'rinish, ya'ni qolipi deydigan bo'lsak. Hop, endi biz title'ga e'tibor bergan bo'lsangiz, document deb yozilgan. Biz yozishimiz mumkin HTML 1-chi dars deb yozamiz va Ctrl bilan S ni bosamiz, latincha S va bu yerdan agar biz buni qayerda ko'rishimiz mumkin degan savol bo'lishi mumkin. Biz index.html ustiga olib kelib sichqonchani o'ng tugmasini bosamiz va open with live server ni bosamiz.
Ya'ni bu live serverda chiqarib beradi Google Chrome'da. Hozir ko'rib turibsizki, hech narsa yo'q. Lekin body qismi yo'q, hech narsa yozilmagan, lekin e'tibor bergan bo'lsangiz, biz HTML 1-chi dars deb yozgandik title'ichiga bizga mana bu yerga chiqarib berdi. Xo'p, biz bilishimiz kerak bo'lgan yana bitta narsa, ochiluvchi va yopiluvchini bilishimiz kerak. Ya'ni body qismida e'tibor bergan bo'lsangiz, ustiga bir marta sichqonchaning chap tugmasini bosganda, ikkinchi tomoni ham yondi, ya'ni uning tugash tomoni, ya'ni yopilgan tomon. Ochiluvchi tag va yopiluvchi tagda farqi shundaki, yopiluvchi tagda slash belgisi bo'ladi. Ya'ni bu degani, mana biz bu yerga kodlarni yozamiz, asosiy kodlarimiz mana shu yerga yozamiz. Va bu mana bu yerda, ya'ni ekranning oq qismida chiqadi. Bu body qismi ochildi va bu yerga kod yozishimiz mumkin. U uchun joy ochildi va u yopildi. Ya'ni bundan bu qismi, pastki qismimiz, mana bu qismimiz body'ning qismi hisoblanmaydi, ya'ni uning maydoni hisoblanmaydi. Endi biz HTML'dagi taglardan biri bo'lgan H1 tagidan foydalanamiz. Ya'ni H1 ni bosib enter ni bosishimiz kifoya va unga yozishimiz mumkin bizning birinchi kodimiz. Hello world. Hello world. Buni Ctrl S qilib saqlantir qilamiz va o'zimizni Google Chrome ga o'tib ko'ramiz. Mana ko'rib turibmizki, Hello world so'zi chiqdi. Bu H1 tagi HTML'da nima uchun foydalanadi? Bu asosan sarlavha qo'yish uchun foydalaniladi va bu H2 H3 va hokazo 6 gacha ketadi. Ya'ni bu H3 H4 H5 H6 heading qismi 6 ta, ya'ni H6 gacha bo'lgan taglardan iborat. Bu sarlavha qo'yishda ishlatiladi bulardan. Ya'ni bunga ham yozishimiz mumkin. Hello world va buni oson yo'li kopirovat qilib olamiz va copy paste qilamiz. Ctrl V bilan restart qilamiz va Ctrl S bilan buni kopirovat qilib olamiz. Mana ko'rib turibsizki, H1 ga har biriga yozib chiqdi. Endi saqlant qilamiz va Google Chrome ga qaytamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu Visual Studio kodda o'zi qolgan editorlarda ham kod tepadan, ya'ni birinchi qatordan boshlab pastga qarab o'qiladi. Ya'ni bu degani tepadan o'qib kelib, HTML 1-chi darsni o'qib, keyin H1 ni o'qidi, H2 ni o'qidi, ekranga chiqardi, H3 ni o'qidi, H4 ni o'qidi, H5 ni, keyin va hokazolarni o'qib, o'zini buyrug'ini tushunib olib va ekranga chiqardi. Ya'ni bu e'tibor bergan bo'lsangiz, H1 katta, H6 eng kichigi. Va biz keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa bu paragraf tagi, ya'ni P bilan yoziladi. Paragraf so'zining P harfidan olingan. Buni ichiga biz matn yozishimiz mumkin. Ya'ni lorem notushunarsiz bo'lgan tekstlar majmui bor. Ya'ni dasturchilar orasida mashhur bu. Misol uchun siz sayt yozishingizda kerakli ma'lumotlarni o'zingiz ana to'ldirib vaqtni ketkazgandan ko'ra, misol uchun siz bunaqa har xil harflarni yozib tashlasangiz, sizga noqulay ko'rinishi mumkin. Ya'ni pejingizda bu noqulay bo'lib ko'rinib, sizga xunuk holatlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun eng oson yo'li lorem tekstidan foydalanamiz. Misol uchun lorem 10 deb yozib enter ni bosamiz, bizga tekst chiqarib beradi tayyor shablonda. Biz vaqtimizni ham ketkazib o'tirmaymiz va Ctrl S qilamiz. Ya'ni paragraf bizga chiqdi ekranga, mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu sarlavha, bu paragraf. Bugungi darsimizdan o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar shulardan iborat edi va bugungi darsimiz tamom. Hammaga rahmat.